Мен Хамидулла Қодиров, интервенцион радиолог. Бүгін біз интервенцион онкология юнаш хақыда қысқаша мағлымат беріп отамыз. Интервенцион онкология бұл интервенцион радиологияның қазір күндегі яш, лекен жәдәлік бәрі ғажаны бар өткен юнашы болып, бұл юнаш өз ічіге өсімі кәсәрігіні ташқыслаш, даваулаш, хамда өсімі кәсәріклерді паллиатив дава, яғни бемаларды 4-ші, ракының 4-ші дәрежесіде bemor hayot sifatini yaxshilash uchun qaratilgan davo usulini o'z ichiga qamrab oladi. Intervension onkologiya ham bu jarrohlik yo'nalishi hisoblanadi, lekin odatiy jarrohlik usuliga qaraganda bu kam jarrohlik hamda vizual nazorat ostida ushbu amaliyotlar bajariladi. Ushbu amaliyotlar barchasi intervension radiolog tomonidan olib boriladi. Hozirgi ko'p tarmoqli onkologik yordamda ushbu intervension onkologiya ko'p jabhalarda o'zining yuqori effektivligi bilan ajralib turibdi hamda ushbu davo usuli 4-ci dərəcə dava usuluna kiritildi. Onkologiya yönəlişdə əsasi dava usulu bu hamamızı məlum ki, açıq cərrahlıq usulu hesablanır. Həm də bu usul davadan sonra uzaq müddətli yaxşı nəticəyə erişilədi. Lakin şunla birlikdə hazır gündə intervension radiologiya, onkologiya yönəlişdəki ushbu əməliyyatlar ham ushbu dava usulu bilan bərabər bir xil nəticə göstərməkdə. Yəni şunu alaqə təkrar ötüş kerak ki, çox halatlarda bemorlar şifakorga müraciət qilib kəlgəndə o'sma hajmi kattaligi, uni qo'shni a'zolarga o'sib o'tganligi hamda jarayon tarqalgan inobatga olib, bemorlarga jarrohlik usulini yordam berish ehtimoli juda kamayib boradi. Mana shunday holatlarda intervension onkologiya bemorlarga yordam kelmoqda. Ushbu amaliyotning bir necha yo'nalishlari bo'lib, bemorlarga to'g'ridan-to'g'ri o'smaning ichiga katta dozadagi ximiya dorilarni yuborish hamda o'smani kuydirish, ya'ni ablyatsiya. Undan tashqari 4-chi darajadagi bemorlarda og'riq sindromlar kuzatilgan bemorlarda shu nerv hujayralarini kuydirib, bemorlarni to'liq og'riqdan xalos qilish bilan birgalikda bemorlarga to'liq oldingi hayot sifatini yaxshilashi qaytaradi. Yana shuni alohida ta'kidlab o'tish kerak, og'ir holdagi bemorlarga ham intervension onkologiya yo'nalishi bo'yicha hech qanday chegara bo'lmaydi. Ya'ni bemorlarning umumiy ahvoli, qon ko'rsatkichlari yoki bo'lmasam yondosh kasalliklardan qat'iy nazar ushbu amaliyot to'g'ridan-to'g'ri bemalol bajarsa bo'ladi. Ya'ni ushbu amaliyotni yaxshi ustunliklaridan biri shundaki, bu amaliyotlar ambulator holatda ham bajariladi. Ya'ni bemorlarga hech qanday tayyorgarliksiz bajarsa ham bo'ladi. Va ushbu ambulator yordam berish natijasida klinikalardagi bo'ladigan sarf xarajatlarni kamaytiradi. Qolaversa, ko'p kuni qisqarish natijasida ko'proq bemorlarga tezda yordam berish imkoni yaratadi. Demak, amaliyot to'g'risida qisqacha ma'lumot berilgan bo'lsa, intervension xirurgiyani. Bemorlar ambulator sharoitda amaliyotgacha 6 soat ovqat yemagan bo'lishlari shart. Va ushbu amaliyotlar maxsus tayyorlangan intervension radiolog hamda angiograf apparati yordamida vizual nazorat yordamida amaliyot bajariladi. Ushbu amaliyotlar barchasi umumiy og'riqsizlantirish ostida emas, faqatgina mahalliy og'riqsizlantirish yordamida bajariladi va tomirlar orqali to'g'ridan-to'g'ri o'smaga kirib borib va shu sohaga kimyoterapiya, radioterapiya moddalarini yuborib davolanadi bemorlar. Undan tashqari alohida ta'kidlab o'tishimiz kerakki, hozirgi kunda kimyoterapiya olgan bemorlarning ko'p qismi tomirlardagi bo'ladigan ba'zi bir asoratlar, tromboflebit, flebit, tomirlar kuyib ketishi natijasida keyingi davolarni davom ettira olishmaydi. Shu sababli hozirgi kunda intervension onkologiya o'ziga maxsus ushbu asoratlarni bartaraf etish maqsadida venosport moslamani ham ishlab chiqilgan va ushbu moslama orqali bemorlar to'g'ridan-to'g'ri kimyoni hech qanday asoratsiz tomirlarga zarar yetkazmagan holda olib borsa bo'ladi. Va ushbu amaliyotning barchasi intervension radiologlar tomonidan amalga oshiriladi va ushbu amaliyotlar hozirgi kunda bizning jamoamiz tomonidan eng yuqori darajada xalqqa xizmat qilib yordam bermoqdamiz. Agar savollaringiz bo'lsa, bizga murojaat qiling. Biz barcha savollaringizga javob berishga tayyormiz.